San haliyam mana shu hayotdagi og'ayni, sevgiga ishonib yuribsan. Og'aylaring choyxonaga chaqirganda 2-3 marta bormagin, круг ingni ichidan chopilib ketganingni bilmay qolasan. Qizing bilan ko'rishganda hech qayerga olib bormasang, hech nima olib bermasang, boshqasi bilan yurib ketadi. Og'ayni, bu hayotda hammasini pul hal qilyapti. Bitta ota-onang sani puling bormi, yo'qmi, hurmat qilishadi. Lekin sen ota-onangni esingdan chiqazib, qizingga отчет beryapsan. Qayerdasan, nima qilyapsan, hammasini aytyapsan. Og'aylaring qayergadir kayfga chaqirsa, uchib borasan. Ota-onang qayerdasan deb so'rasa, yolg'on gapirasan. Adang uyga chaqirsa, zo'rg'a borasan. Hayotingda bitta yiqilsang, og'aylaring ustingdan kuladi. Qizing резкий boshqasini topadi. Ota-onang senga qo'l uzatishadi. Yana oyog'iga turib olishingga yordam berishadi. Любой joyda ota-onang bo'ladi san bilan. Esingdan chiqarmagin buni, toy.